Vitiligoga xabaringiz bo'lsa, boshqa joyga borsangiz, dunyo pulingiz ketadi, результат i bo'lmagan holda. Oy, baraka topkurlar. Ammo video chiqardik-ku. Vitiligo, man ishonaman dedim. Ishonaman. Vitiligoni Xudo xohlasa davosi bor, agar sizga qarg'ish tegmagan bo'lsa. Mana мазь bilan vitinol. Vitinol, aktiv neo vitinol. Ikkita мазь bilan birga. Да, oti dunyo, bir dunyo pul emas, qimmatroq, lekin foydasi bor. 2 oyda agar betingizda qayerda, результат larni qo'yganmiz-ku. Qayeringizda dog' bo'lsa, ayniqsa sizni yumshoq to'qimangizda, qayerda, ayniqsa yuzlaringizda, yumshoq joylaringizda vitiligo bo'lsa, Xudo xohlasa ketadi. Sababini qiling. Siz sababini qiling. Tushundingizmi? Qarang, telefon nomerlari 71 kod bilan.